Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Rossiyadagi mehnat muhojirlarining vizasiz qolish muddatini 30 kungacha qisqartirish taklif qilindi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Chet elliklarning Rossiyada vizasiz vaqtincha qolish muddatini 90 kundan 30 kungacha qisqartirish taklif qilindi. Bunday qonun loyihasi Davlat Dumasiga Davlat Dumasining Sog'liqni saqlash qo'mitasi raisi birinchi o'rinbosari Fedot Tumosov tomonidan taklif etilgan. Ma'lumot uchun, hozirgi kunda Rossiyada asossiz bir yil ichida 90 kundan ortiq qolish mumkin emas. Agar siz ushbu vaqt davomida patent, РВП, ВНЖ rasmiylashtirsangiz yoki o'qishga kirgan bo'lsangiz, bu sizga ko'proq muddatga qolishga imkon beradi. Rossiya Federatsiyasida ishlash davrida murakkab moliyaviy ahvolda turar joysiz qolgan, tazyiqqa uchragan, majburiy mehnat yoki zo'ravonlik qurboni bo'lgan o'zbekistonliklarga moddiy va ijtimoiy yordam ko'rsatiladi. Migratsiya agentligi Moskva va Moskva viloyatidagi 15 taga yaqin hostel va sutkalik mehmonxonalar bilan shartnoma imzolagan. Agar fuqaro murakkab moliyaviy ahvolda turar joysiz qoladigan taqdirda, agentlikning Moskvadagi vakolatxonasiga murojaat qilishi mumkin. Vaziyatni o'rgangan holda fuqarolarga 30 kungacha bepul yotoq joyda yashash imkoniyati beriladi. Rossiyada ishlab yurgan musofirlar, agar hujjatlaring bo'lmasa, sizlarga Yangi yilgacha O'zbekistonga chiqib ketishni maslahat beraman. Chunki Kun uz rasmiy kanalida ham chiqdi. Agar sizni hujjatingiz bo'lmasa, 1-yanvardan boshlab qattiq reydlar ketadi. Xo'p, bular hozir nima bilan угрожать qilyapti? 3 yillik qamoq bilan. Agar hujjatingiz bo'lmasa, 3 yilgacha qamalib ketishingiz mumkin. Mana shu Kun uz rasmiy kanaliga kirib ham o'sha ma'lumotni olishinglar mumkin. Bu videoni nimaga chiqaryapman? Bu hazil narsa emas. Mana shu Hindistondan ishchi kuchi ham olib kelyapti. Bu hammasi bekorga emas, ehtiyot bo'lasizlar. Bular прямой dan прямой shunchaki aytolmayapti-da. "Давай, bo'ldi, давай, yig'ishtir chamadonlaringni, uyga hammang", deyolmayapti. O'shaning uchun hujjati yo'qlarga Yangi yilgacha chiqib ketishni maslahat beraman. Ehtiyot bo'lasizlar. 12 dekabr kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkmanistonning Ashxobod shahrida Betaraflikning 30 yilligi forumi boshlanishidan avval oyoqda tik turib suhbatlashdi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Liderlar suhbatni forum delegatsiyalari rahbarlari ishtirokidagi birgalikdagi suratga tushish marosimidan keyin boshlangan. Rossiya va O'zbekiston prezidentlari majlislar zali tomon yo'l olar ekan, qisqa suhbatlashib, bir-birlarini quchoqlashib qo'ygan. O'zbekistonlik migrantlar Sankt-Peterburgda bepul yuridik yordam olishi mumkin. Ushbu yordamni O'zbekistonning qo'shnisi Qirg'iziston fuqarolari ham olishi mumkinligi aytilgan. Bu bo'yicha O'zbekiston migratsiya agentligi va Qirg'izistonning Sankt-Peterburgdagi bosh konsulligi va Sankt-Peterburg advokatlar uyushmasi o'rtasida kelishuvga erishilgan. Shuningdek, mehnat migrantlarining huquqiga aloqador masalalar bo'yicha bepul ma'ruza va seminarlar o'tkazish, ma'lumotnoma, tahliliy va uslubiy materiallar almashish belgilangan.